Nasıl film? Knockdown. Senaryo muhalifi Mar Bayciyev. Postanovkacı rejisör Tinçlik Razakov. Postanovkacı operatör Abeltoy Kasteyev. Postanovkacı rassom Azim Turabekov. Komil Yormatov nomidagi o'zbek film kinostudiyasida dublyaj qilingan. Dublyajda artistlardan Behzod Muhammad Karimov, Rima Ahmedova, Hojakbar Nurmatov, Abzal Rafiqov, Obid Yunusov, Toti Yusupova, Mukambar Rahimova, Oybarchin Bakirova va boshqalar ishtirok etgan. Dublyaj rejissyori Mirg'iyos Soatov, ovoz operatori Abdulla Ahror Tullayev, Ulug'bek Abdusoatov. To'xta! To'xta sen-chi! Bittasini ham olib ketgisi yo'q. To'xta, oy! Oy! Hey, to'xta! To'xta sen-chi! Olib ketsen-chi, Nastya! Shunaqa ham bo'ladimi? Axir siz o'lib ketishi mumkin edi-ku. Qayerga borasiz? Rahmat to'xtaganingiz uchun. İltimos shahargacha. Qo'rqmanglar, yeb qo'ymayman. Siz sharpamisiz, amaki? Senga kim aytdi? Oyim. Topib gapiribdi, oying. Tayir. Sen. Yana qara qo'ydim. Nakaut bo'lsang, keyin bilasan. Boks. Siz qalay dair? Ko'yingiz aynimayaptimi? Yo'q. Boshingiz og'rimayaptimi? Yo'q. Mana u nechta? 8 ta. Men bilan yuring. Sizni ko'rib qo'yishim kerak. Hazilni qo'ying, ko'z nozik bo'ladi. Ha, vahima qilmang. Oldingizda biroz o'tirsam mayli mi? Negadir bugün kabulingiz juda cho'zilib ketmadi mı? Sizga xalal bermadim mı? Yok. Hayır. Qalay, qahramonimizni ahvoli? Yomon. Yomon deganingiz nimasi? Chap ko'ziga qon quyilish boshlangan. Hech qisi yo'q. Yaqinda musobaqa bo'ladi.
Ringga chiqmasa medaldan quruq qolamiz. Demak, medal odamdan azroq ekan. Lekin men uchun imkoniyat. Agar g'olib chiqsa, men unda raislik kursisiga o'tiraman. Birovlar uchun qayfsan olaverish jonga tegdi. Salom, g'oyibona tabassumla uchratdim sizni. Behad shoddir men yana ko'rishmadik. Qani tanishing, bular meni do'stlar. Marhamat. Hammasi tayyor. O, salom. Alyosha. O, azizam. Har safargidek grafinga qo'yib kel. Faqat tezroq bo'la qol. Tez, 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 tez. Hozir, hozir, hozir. Hammasi joyida bo'ladi. O'tir. Ekan. Kim berdi? Tushunmadim. Qo'shni stoldagilar berishdi. Minnatdormiz. Hojati yo'q edi. Odamni xijolatga qo'ydinglar-da. Nima keragi bor edi? Mayli, minnatdorman. Minnatdorman. Hurmatimiz bor ekan, hali ham. Bu senga mumkin emas. Aslo mumkin emas. Пар огнеды, сопряженных зарею, пара голодных, уставших навин. Вечно бредете вы мелкой рысою, вечно ваш кучер куда-то спешит. Были когда-то и вы рысаками, знали вы кучеров лихих. Ваша хозяйка состарилась с вами. Пара гнедых, пара гнедых. Ваша хозяйка состарилась с вами. Пара гнедых, пара гнедых. Грек из Одессы, еврей из Варшавы. Адабенбекский. Юный корнет, седой генерал. Каждый из кораблей. О, чемпион. Не кызан юлам. О, салам. Нима гап, тынчлим? Юр. Гап. Юр. Мен хазыр. У нее засыпал. Были когда-то и вы высоками. Заебе, хозар пошасти! Бегбарай! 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 Qo'y vorlaring, qanim. Qani to'xtasa, qo'y vor. Nima shahar bedarvoza? Samasa bedarvoza. Chaqqa o'nkalar. Axir bu doira qolib ko'p chimkanimiz. Mana qani chempion, mana qaymas, qarshi. Voy, chiq. Qariyaga tegma. Voy, chiq. Senga aytaman. Qani chiqqan jazo, jazo bo'ling. Eshingni yop. Qani otaxon, mashinaga chiqinchi. Marhamat. Xo'sh, qalay Anvarjon. Ketamizmi? Ketamiz, mana ketasanlar. Kim restoranda urushdi? Men. Kim militsionerni urdi? Men. Pianistlar yolg'on gapirishni ham bilishmaydi. Qo'ymading-da. Malakni azga telefon qilardim yordam berishingga. Sakin. Ish
aralaşıp olup cancal kotarıpsızlar. Dürüzün içini doppaslapsızlar. Militsiyaga karşılık korsatıpsızlar. Siz iki piyanistanı deyip men en yakşı bokuşumunu müsabakadan çıkarıp yubardım. Yakında olimpiyada oyunları. Hoş kim mi yubaramaz? Hmm? Belki siz borarsız, aksakal. Yok siz borarsız mı, Trofimov? Belki... Hullas gap bunday. Hujjatlarını tayyorlaylar, pensiyaga ketasizlar. Yeter. İşlab bo'ldinglar. Damam olinglar endi. Anvarjon. Nega endi? Shogirdimiz bo'la turib, ha? Balki yana biron yil ishlarmiz. Masalangiz komitetda hal bo'lgan. Agar rozi bo'lmasalaringiz, moddani qo'llab bo'shatamiz. Out. Namuncha qolib ketding? Ke, yonimga o'tir olsin. Menimcha, to'yimiz qancha ixcham bo'lsa, shuncha yaxshi bo'ladi. Gapingizga qo'shilaman. Ma'qul, dabdabali to'yni keragi yo'q. Eng yaqinlarimizni chaqira qolamiz. Sen nima deysan? Bir narsa kuyayaptimi? Ha, voy, kechirasizlar. Bosh pishirayotgandim, yaxshi ham esimga solding. Oo, Peters, Perle, Perle, aziz. Muz solingan sharbatdan icharkanmiz. Rahmat. Rahmat. Maylimi bir narsa so'rasam? Sizni g'olib chiqad deb bashorat qilishyapti, demak bo'lajak chempion ekansiz-da. Chempion? Buni jang ko'rsatadi. O'z raqibingiz kimligini bilgan bo'lsangiz kerak. Angliyadanmishmi? Endingi final. Raqibing kimligi yerdagi ma'lum bo'ladi. Ha, buni bilaman. Xullas bilib qo'yda, Irfan derma, butun umidimiz sendan. Tayyorman. Sizlarni kofega taklif qilaman, yuringlar. Bilasizmi? Biroz boshqacharoq tushunib yurarkansiz. Dayir, yangilini eshit. Jon Smit muddatdan oldin finalga chiqdi. Tanaffus yo'q endi. Uchrashuv ertaga bo'ladigan bo'ldi. Jon kuchli raqib. Mayli, o'ziga qiy. Men yo'qman. U uxlayapti. Ha, biladi. Ha. Tashlama, Anvar Sultonovich. Thank you.
bir. O'zini himoya qil. Bunaqada yut qazib qo'yasan-ku bola. O'tgan yili dunyo chempionatida Dayir Oxun ochkolar bo'yicha bo'ldi. To'xtat bu jangni olibdi. Anvar. Jon Smitning qo'li baland. Bunaqada bolani may qilib qo'yadi. Muncha cho'zmasa Anvar, jang boy berildi. Oxunovning himoyasini yorib o'tmoqda. Ko'proq chap qo'li bilan raqibining zarbalarini qaytarish kerak. Bilaman, hozir Dayirning olis Qirg'izistondagi qarindosh urug'lari, do'stlari, hammamiz kabi bu olishuvning yakunini hayajon bilan kutishyapti. Mana Dayir jangni boy berdi. Tashqujimga o'tadi. Amerikalik bokschi gangib qoldi. Endi hammasiga men aybdorman. Yaqinlashtirmaslik kerak. Yaqindan jang qilishga yo'l qo'ymasligi, iloji boricha nimaga sen aybdor bo'larkansan? Bari tushunmaysizlar. Qarshi hujumga o'tib, ko'proq chap qo'lini ishga solish kerak. Ana kelishdi. Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Salom. Anvar, yaxshi yetib keldingizmi? Dayir xon. Salom ana. Oldingi bekatda tushib qoldi. Musa tinchlikmi o'zi? Dayir xon oldingi bekatda tushib qoldi. Qanaqasi? Rahmat, kutib olganingiz uchun. Keling, yosh qancha xon? Ketdi. Qani ketdik, mashina kutib qoldi. Kechirasan, hozir kelaman. Sobaqa arafasida anavi voqeani sodir bo'lgani yaxshi bo'lmadi albatta. Lekin nima bo'lganda ham Dayir Oqunov kumush medal olib keldi-ku. Uning sharofati bilan mana sen uyushmamiz raisi bo'lding. Anvar Sultonovich, o'rtoqlar, men Dayir Oqunovni sportdan chetlatish taklifiga qo'shila olmayman. Unga jiddiy hayfsan e'lon qilib, o'zini qayta tiklab olishiga imkon yaratishimiz kerak. Shoshmanglar, shoshmanglar. Unda militsiyaga nima deymiz? Menimcha, Dayir Oqunov ko'pchilik oldida kechirim so'rashi kerak, serjant Rahmonovdan. Sizlarga shuni aytib qo'yayki, chempionimizning chap ko'zi jiddiy jarohatlangan. U endi hech qachon ringga chiqa olmaydi. Vrachlarning xulosasi shunday. Xullas, uni xizmati kamsitilayotgani yo'q. Dayirni keragi yo'q, xizmatini o'tab bo'ldi demoqchisizda. Yo'q, unaqa deganim yo'q. Bilasizlarmi? U o'zini haq hisoblab militsiyaga borishdan qat'iyan bosh tortyapti. Endi men unga yordam berishga ojizman. Endi uni qayerga joylashtiramiz? Agar Usmonov bilan Trofimov pensiyaga chiqishsa, joy bo'shaydi. Shunda menimcha Dayirni sport uyushmasida olib qasak bo'ladi. Juda ham to'g'ri. Lekin Oqunov ishi shahar partiya qo'mitasining nazoratida-ku. Nima, men u bezorni ishga olishim kerakmi? Axir u sport masteri-ku. Agar iloji bo'lsa, uni butunlay sportdan chetlatish kerak. Yagona yo'l shu.
Kim razı bu teklifge? Anvar sinkan bari, yaş geldiniz bu seferden. Gül hanımlar ya. Minna dorman azizim. Aydın ay? Bana o, azım ağa. Siz ge. Kana akıllı bunu hangi nasıl? Hamasın sundaki bu atılmaydı gene. Rostam. Menge bir akıllı. Aydın ay. Merhamet. Mehman geldi. Rahmet, teşvişlenmeyin. Kanda akıllı arzan değiller, yutkazı koşu yol koyduyuz. Arzandamız cüdeyim ki keyip gitti. Kışlağı bir yigit. Tosatta maşhur bop kaldılar. Şundan ki menge yetedi yani yok deyip dumağlar şişip gitti. Kelte yedi akıbatta. Nime için uşa sokatı cengini tohtatı kalmadıyız. O songe dakikada kışlı zarba bilen tamam kılardı böyle oldum. Ura almadı. Bahanası rakibini kör almaya kalkanmış. Hoş nime için rakibini kör almaya kalarken. Habisi gemi ayıptır. Ahır onu müsabakaya koyuş mümkün emezdik o. Ama şunge karamayı o kumuş medal aldı. Men bosa mendi milice ve şakar komitesi aldı da onu şahsını himaya kılışım kere. Onu işgaliyem yapılgeni yok mu? Afsus ki muhakeme kılışka doğru geldi. Nahat ki buran yolu yok iken. Kanaka yol? Şundayı bastı bastı kılış ve selam. Onu ilacı bulmadı. Seninki menni makılışım gerek idi. Çağrası yok idi. Sport uyuşmasının kararı bu. Şunarlıydır. Şunarlı. Çünkü siz işinizi bitkaz valdiyiz. Alo. Alo. İşte mi? Yapırsa işçi kim o? Dayır. Siz misiniz? Dayır. Alo. Dayır. Sezip durup ben sizlikinizden. Yapırsa işçi. Nefes oletkeninizi eşit durup ben. Düşünemem. Hazır siz gücüdeyim kıyın. Belki yardımım gereğidir. Tugat. Karavan kama. Dur topçu yap kamaptı. Kuttu karavan, kuttu davran, dostlar. Vatanımızın en yakışı boksçilerine alan geliyiz, salam. Dayır. Dayırcan. Anas karımızsan Dayırcan. Var mısın? Kayalarda yürüpsen. Ola yine aman bu. Dayım şunda bu. Vursam ben ki geleyim. Hazır. İlaç kança, olamız da. Kana. Hürmetli dostlar ve cenablar. Uşbu kadahını John Smith'ni kolu akeşey buluşu üçün işe. İlahiyim, bok keseligi uçraşan. Barakallah. Yaşasın orta vazindeki dünya boyucu en yakşı boksçı John Smith. Oh! Dayır, bu miyim ben? Alo. Alo. Valak selenler. Yana iki valışıptı. O harap bula doşu piyanisteler ben. Bu yağı yendi, onu özüge bağlak. Ha, şuna ka. İşiz bitip, yeşe gizloydan otu buldu da. Gep şunda ki, bizi sport uyuşmamız ballar bahçesi yu. Dağ olavçu muhassasamaz.
Bizga sağlam sporchilar kerak. Ham jismonan, ham ma'nan. Mana shunaqa, Oydinoy Azimovna. Kun bo'yi faqat boks haqida gapirdinglar. Xuddi boshqa mavzu yo'qdek. Yaxshi misiz? Qani marhamat. Kelin qizim. Yaxshi misizlar? Qayoqqa ketyapmiz? Deyir, sizni otam bilan tanıştırmoqchiman. Uyumuzda Anvar Sultanchi ham bor, siz bilan... Do'stingizni ko'rish istamayman. Ha, yaxshi. Keling, bo'lmasa aylana qolamiz. Har qalay, ba'zi bir narsalarni hal qilib olsak yomon bo'lmasdi. Nima keragi bor? Nafaqat go'zalligingizni, balki olijanobligingizni isbotlamoqchi bo'libsiz-da. Juda ham shafqatsiz ekansiz. Oydinoy hozir pastlikda. Azroil ko'rindi. U meni seni ovozing bilan chaqirdi. Bu asabdan, o'zini bos, o'zini bos, hammasi o'tib ketadi, hammasi o'tib ketadi. Yutqazishini bilardim musobaqada. So'rama sababini, meni kechir. Yur mashinaga, yur tezroq ketaylik shu qo'rqinchli joydan. Endi seni hech qachon hech kimga bermayman. Seni o'zim qutqaraman, eshityapsanmi? Sen menikisan, meniki. Faqat o'zini bos, hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat ichma, yolvoraman, ichma, keragi yo'q. Yaxshimisiz? Oydinoy Azimovna. Salom. Qalay? Gunohingni yuvdingmi? Ha, yudim. Tun bo'yi gunohingni yuvdingmi? Yo'q. Yarim tun. Endi bu yoqqa qanday yashaymiz? Biz siz bilan mutlaqo boshqa-boshqa yashaymiz. Shoshilma, o'ylab ko'r, axir u seni tenging emas. Ha. U qishloqqa bola. Biz begonamiz siz bilan. Nahotki tushunmasangiz. Oydin, tushunsang-chi, Oydinoy, u irodasiz yigit, latta. Hayotda hech nimaga, hech qachon erisha olmaydi. Umring hasrat nadomatda o'tadi.
O meni işim. Nima qilishni o'zim bilaman. Keragi yo'q, rahim qilmang menga. O'z manfaati deb. U aslo munofiqlik qilmaydi. Yaxshi qoling. Demak, biz endi vrachsiz qolar ekanmiz-da, a? Har doimgidek haqsiz. Ringni ko'plarni yutganman. Hayotda esa ojizlik qildim. Mag'lubiyatga uchradim. Hal qiluvchi jangda Jon Smitga yutqizganimdek. Men allaqachon hukm chiqarib qo'yganman. O'zimni o'zimasi sekin o'ldirmoqchiman. Orzu lahzada o'lish edi. Lekin qo'limdan kelmadi. Ichkilikka ruju qo'ydim. Dahshat. İşten haydaldım. Kim ben piyanistanı maktabda işletip koyardı. Cunap gittim. Şundan bir an duç kegen iş bilen kum korup yorum ben. Hüddü daydı ittek. Sankıp yorum ben. Bunlar beni gacip taşlagen suya gittik it kıtıp taşlaştı. Olup yok bulup gitmegenin mi sebebi? Sen doyum o. Yoldum da buldum. Sen olduğunu cüdeyem ayıp durma. Bunda ikimiz hem ayıp durmuz. Oğlumuz oldu da. Röyüpke çıkmayan kısmatımız oldu da. Sevgimiz birinci sınavı yok doğuş bir olmadı. Sen doyum yönünde matonatlı odam buluşken. Vafadar dostki muhtaç edin. Peki bunu yetmedi. Kolların haliyem ilgergedeki mayın. Nagdan uhaladı ki çüşüp kolgen ben hazır. Yine zarba düşse kayıtıp dur olmayım ben. Beni geçir. İlaç bu sen. Oyum le mine. Opa. Opa. Vay bo'laginam. Toychog'im meni. Oy botalog'im. Erka toyginam. Xayriyat-e, seni ham ko'radigan kun bor ekan-ku. Ay jonim. Ko'pga keldim, men xursandman juda. Kelganing juda yaxshi bo'ldi. Ko'pga keldim, oy. Xotirjam bo'l. Mana opa. Tanishib qo'y. Assalom. Keliningiz bo'ladi. Mening ismim Oydinoy. O'tibdi-da to'yinglar. Nikohdan o'tdik xolos to'y qilmadik. Yo'q, to'y qilmadik. To'g'ri bu yerga kelib berdik. Shunaqa deng, jonginami. Iloya baxtli bo'linglar. Baxtli bo'linglar. Bizni kechiring, oy, shunaqa bo'lib qoldi. Keliningiz yomon emas. Juda bo'lmasa oldinroq xabar qilmabsan-da. O'zi bu narsa biz uchun ham to'satdan bo'lib qoldi. Mayli, bolam. Mayli. Shoira. Shoira qayerdasiz? Shoira, tezroq chiqa qolsangiz-chi. Dayir kepti-yu. Salom, inim. Nega xabar qilmadi ishlaring qalay? Ko'pga keldingmi? Jak kelishgan yigit bo'lib ketibsan. O, toychoqani menga kechiring-a. Tanishing keni. Kelinis. Yaxshi, Oydinoy. Akamni xotini kelin bo'ladi.
Endi kızım, udumuzga ko'ra rasm rusumlarimizni qilamiz. Mana o'rmonli o'rang. Uyim joyim deydigan bo'ling. Qayerda bilaman deb. Keringizni izzat hurmat qiling. Suv qani? Nega qarab turibsiz, tezroq keling. Nega yig'layapsan, mittigina? Mana qancha suv yaxshi. Yig'lama, toycha. Kel, bo'lay. Kel, qo'zichog'im. Parvardigor o'z palohida asrasin. Boshingni bolalarım sizlerini yomon ko'zdan, nazar nafasdan o'zi asrasin. Baloyi qazo ofatla shu suv bilan yuvilib ketsin. Qo'sha qaringlar iloyo. Voy. Qani olinglar, olinglar bolalarim. Oydin. Baxtli bo'ling qizim, g'ayrishish ko'rmang. Sen bo'lsang bolam xotiningni ehtiyot qil. O'zlaringdan ko'payinglar. Baxtlaringa hech narsa soya solmasin. Iloyo qo'sha qaringlar. Amin. Allah akbar. Shoira. Nima qilyapsiz, ollarga chiqmaysizmi? Bola emizyapman. Kelib, kelib shim kiygan shaharlini boshlab ketdi-ya. Xuddi sodarog'i qurib qo'ygandek. Shu qishloqdan uylansa ham bo'lardi. Bo'ldi, ko'p aytmang. Uni peshonasiga yozilgan ekan shunga uylanish. Taqdir ekan, o'zingizni bosing. Can, yaxshimisizlar? Kelinglar, kelinglar, o'tiringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tortinmanglar, o'tiringlar. Yaxshi yetib keldinglarmi? Yaxshimisiz, boy aka. Ovqat olib-ke. Qorninglar ham ochib ketgandir, ha? Yo, rahmat. Biz yaqinda ovqatlanamiz. Choy qo'yib ber. Xo'sh, ishlaring qalay? Juda yaxshi. Durust. Endi shu yerda ishlamoqchiman. Xursandman. Xullas, qishloqda ishlamoqchi bo'lganlaring yaxshi. Lekin bokschi. Oydinoy boks tushimga ruxsat bermadi. Ha. Eshitishimcha bir marta erga tegib chiqqan ekansan. Buni nima daxli bor? Sen uchun bo'lmasa ham, biz uchun daxli bor? Dayirimiz uylanmagan yigit. Buni ustiga qishloqda unashtirilgan qallig'i bor edi. Nima qipti? Kenaye. Qo'ying bu gaplarni. Meni ham qayligim bor edi. Mehribon ota-onam, xizmatim, uyim, joyim. Yashagimda ko'mirib. Kechagini o'char. Jo'ka. Mana shunaqa-de. Men odammasman. Bu xonadonni eshagiman. Shoira ovqat qil, shoira ovqat olib-ke, shoira choy olib-ke, keyin bo'lsa shoira chakagingni uchir deyishadi. Ey, yo'q! Ortiq chidolmayman! Oydinoy, bu uyda men xo'jayinman. Judayam xursandman. Ukam sizdek esli, xushli qizga ko'ngil qo'yib uylanganiga. Endi dam olinglar. Charchagansizlar. Yaxshi yotib turing. Do'konichi, chakagingni o'chirmish. Hali joylarini ham solib berishim kerakdir. Ahmoqlaring yo'q. Dayir, ishlar qalay, chempion? Assalomu alaykum, boy aka. Yana boshladingmi? Undan ko'ra dam olsang bo'lardi, o'g'lim. Ulguraman dam olishga. Voy, urushqoqlar, ey, sizlar ham bokschi bo'lmoqchimisizlar? Rattaran.
zincirler. Kanı bolla, bir yak geliyle. Bana onu uğruyla. Sen neye durup kaldın, kanı bir yak geçin? Şunday, katta rağır, cana bırmatta. Bolalar, maşanını özümüz himoya qilamiz. Rozi misizlar? Juda yaxshi. Endi kelishib olaylik. Xullas 10 sinfni bitirguncha o'g'il bolalar jasur, sog'lom, kuchli bo'lsin. Qizlar esa qaddi qomati kelishgan bo'lsin. Eshitib ko'ray-chi. Yuray nimasi yo'q. Ishini yetyapman. Nima qildi? O'zimni xotinimsan-ku. Bu senga. Nima bo'ldi? Nima? Ko'zingni qara. Nima qildi? Ana ko'ryapman, odamlar, hamma narsani ko'ryapman. Seni sevaman. Nima? Seni sevaman. Charchadingmi? Seni sog'inaman. Uzoq qolib ketma, xo'pmi? Yaxshi. Oyim borlar. Opa! Qo'y bor, ketdi. Opke. Bekayo, uyatni ham bilmaydi. Senga nima kerak o'zi, ha? Ey, odamlarda yashashni istayman. Xavasin kelyapti mavsulinga. Ana, bir ko'rib qo'y. Qornini qappaytirib oyim oldida eri bilan quchoqlashib turibdi. Xuddi tun kamlik qilganday uni o'rniga men ishlashim kerakmi? Sharmanda. Bo'ldi, o'chir zahar, tilingni tiysang-chi. Ha, meni nimam kam o'sha tasqara shaharlikdan. Bir yildan beri o'tirsa, opa tursa, sopa deysan. Joningga tegmadimi, ha? Namuncha qop ketding? Ketyapman. Ishga ketyapman, o'ynagan emas. Qorog'i tushmasdan uyga yetib kel. Xashayni og'ilxonaga tashib olish kerak, eshitdingmi? Ey pianistalar. Kirib qo'ymanglar yerimni. Otangga aytana pianistalar bilan ichib yurmasin. Ha, senga aytyapman. Obbo, namuncha g'ishib yurasan, ey bola bo'lib ket. Dayir tug'ma muallim. Bir yilda bolalar shuncha o'zgardi. Uni ilmiy mudir qilib tayinlamoqchiman. Siz bugun nima deysiz? Juda yaxshi. Qo'ldan bermanglar endi sog'. Agar loyiq topsanglar, men qarshi emasman. Rahmat. Assalomu alaykum, otaxon. Va alaykum assalom. Doktor o'zlardami? Ha, bugun qabullar. Rahmat. Yaxshimisiz? Salom. Yaxshimisiz? Mana bo'ldi bolakay. Gap bunday opajon. Xlorli kalsiydan bir choy qoshig'ida 3 marta ichirasiz. Albatta sut ichsin ustidan pishirilgan sut. Yaxshimisiz Aydinoy? Anvar Sultanovich. Yaxshimisiz? Kechirasizlar. Dayir yo'q edi, u bolalarni musobaqaga olib ketgandi. Hatta bunda mening ishim bor edi. Turmushingiz qalay? Yaxshi. O'tiring. Dayir qalay? Durust, ishlab yuribdi. Gaplashsak dedim. Ishlaringiz durustga o'xshaydi. Ko'rinishingiz yaxshi. Ishlab yuribmiz. Yaqinda yangi sport maktab internet ochmoqchimiz.
Şunun için menge mutakassiler gerek. Yakşı trenerler, ken yakşı vuraçlar ham. Kirsan mayla mı? Hazır, biraz sabır kılın. Benimki bormaydı. Dayır maktab işlerine berilip ketken. Erteden keç keçe bolalar bilen. Aydın ay, sen onu kondurasan degen umid daman. Bir fayda, onu bilemem ki. Bu yerge gelişimden, maksat ondan keçirim sorar. Şunaman belki güde keçtir. Lekin keç bu seyem. Ben geçti bir oğlum. Şaire, şaire. Yengilik var. Anamınız keldi oydan ayağı. Kanunçlar kırçı. Yerini yolu gene bilip kegen. Kayırdı hazır. Onu hanasla oturttu. Ma. Vakti bir akı ke. Keni kütür. Barıyla. Kütür şu an. Hoş, keyin nima bo'ldi? Volgada keldi, uni qo'lini o'pdi. Shuna qolibdi-ki. Yana g'ibat boshladilaringmi? Uyalsanglar bo'lardi. Sho'rlik og'iroq bo'lsa. Har kimdan bo'lgan ekan u bola? Og'zingizga qarab gapiring. Sen, Zinat. Doim suvni loyqatib yurasan. Behayo ekansan. Bizniki boshqa kema. Yonini olasiz. Eri ketishi bilan keliniz don olishkani chaqirib oldi. Uyalishni ham bilmaydi. Ishonmasangiz o'zingiz borib ko'ring. O'tirishibdi. Bir-birlariga tikilishib, butun ovul ularni ko'rdi. Ha, bechora qaynim. Non yoping. Anvar Sultanovich. Iltimos qilaman. Endi bu yerga kelmang. Nima? Rash qiladimi? Ha yo'q. Har qalay nachor. Xullas, meni kechiring. Sizni kuzatib chiqa olmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bir hayo adamı nomusga öldürdü. Ana keldi suyukligiz. Bas qal, shoqloq qilma. Opa, nima gap, tinchlikmi? Agar dayerga biror narsa bo'lgan bo'lsa yashirmay aytavering. Oydin oy. Kelgan odam kim edi? Qaysi? Qaysi deydi, ya nima bilmaysanmi? Boyagi oqshimli olifta-chi? U rais emas. Anvar Sultanovich. U dayri kelamizni shaharga ishga chaqiryapti. U birinchi qayliginmish. Shu rostmi? Sen nima qilib o'tiribsan? Ha. U ilgari uylanmoqchi edi. Ana. Gapim to'g'ri chiqdi-ku. Boya menga ishonmayapti deydilar. O'chir. Hammasi tushunarli. O'chiraman. O'chiraman. Ovozimni turaveringlar singlim. Ketdik. Ketdik bu yerdan. Tekin xizmatkorni topib olishgan. Endi yelkamni chuquri ko'rsin bu o'yini. Mana shu buzuq bilan yashayveringlar. Shoira eshak. Oydin malika. Oydin charchabdi. Oydin dam olsin. Oydinda oysa aylansin. Mana aylanib qornini do'ppaytirib oldi. Sharmanda. Nima bo'lganda ham oilamizni shoniga do'q tushurma. Opa, nega indamaysiz?
canı. Oy canı. Oy can. Oy. Oydun? Oy. Oydun? Oy oydun, ne makıldı sizge kızım? Oy, hazır oylamayın. Başlandım. Korkmayın, korkmayın bak kızım. Hamması yakışı buladı. Korkmayın, kovadırlanmayın. Hamma diyem şuna kabaradı. Şuna kabaradı, şunun şairimizde. Şaira, şaira! Yaka geleyin. Hazır, hazır. Burası arkayın, burası çıdayın kızım. Şaira! Tez rama şuna tabiyle. Ulu komedim işkılıp. Ne malardı yapsan? Yedi ayda tuğulgen bala yaşaydı. Hayatını saklap kalışken üçün rahmet desen ki. Sen hazır hayacanlanmasligin, uklaşın ki aşağı ovkatlanışın gerek. Demin ola. Ne iki kilo tuğulup? Taşıyam cahide. Havadırlanma, endi uğla. Yol basın yiğitçe. Me onu yerim ben, ruhsat ver işte. Komandirovka dedim, çün yapsın. Çünerli, çünerli. Lekin hatını izlem alış ki. Ha, çün yapma. Cide kıyıncılık lan tuğda, beş minten kub yanıda oturma. Çünerli. Hayacanlandırma yolu. Rahmet doktor, rahmet, çündüm. Oydun ay. Değil. Nega unaqa bo'ldi? Balki biror og'ir narsa ko'targandirsan. Axir aytgandim-ku, ehtiyot bo'ldi. Bilmadim, qanday bo'ldi? Qo'yaver. O'zing yomon qilsan. O'g'limizni saqlab qolishadi. Yig'lama, yig'lama. Bu yerdaligimni qayerdan bilding? Uyilarga o'tgandim. Uydagilardan chekanmi? Hammaligi yaxshi. Uyimizga kelib tursin deb iltimos qilishdi. Kim o'zim olib ketamasizlar? Ismini nima qo'yamiz? Bolakayni. Bilmasam, senga yoqqanini qo'yamiz. Baxtimizning ramzi bo'lsin. Uning ismini baxt qo'yamiz. Selam Şerepe. Geldi mi? Aydın ay geldi. Değil. Nima uchun olib kelgani bormading? Tinchlikmi o'zi? Mana. O'g'ling. Bor yo'qol. Bu yakaya nima bo'ldi? Tushuntirib bersangizchi. Yo'qol. Shoira. Toqati yo janjalga qani ko'tardik. Dayir. Tushunmayapman. Sevgimiz haqqi tushuntirib ber. Nima gap o'zi? Shoira, qayerdasan? Hech qanday sevgi bo'lmagan oramizda. Buni hammasi yolg'on. Qishloqqa o'vsar deb aldab yurgan ekansan-da meni. O'ylab gapirdinglar deyapsan o'zi. Shu gaplaringdan o'zing uyalib yurasan keyin. Boksni tashladim. Chempion bo'la olmadim. Hamma seni deb manjalaqi. Agar men bo'lmaganimda allaqachon ko'rib bo'lib qolarding. Ha. Ko'rib qolardim. Lekin uni oq shlyapa kiygan o'sha sur basharasini ko'rmasdim. Ringda meni do'p bosayotganda. U rosa kutdi. O'shanda meni urib o'ldirishlarini. Keyin bo'lsa meni qaytadi. Sen. Uni yoniga bor. Unga bolasini ham bor ber. Ah!
Oydin yaqin. Qayda bordim. Bolasi bilan? U meni bolam emas. Nima qilding u? Farzandning voliga qolasan-ku. Yer emas. Bolam, to'xtang. Quloq solmang u tentakning gapiga. Men uchun kechiring, Oydinoy. Oydinoy, ketmang, to'xtang, Oydinoy. Siz xarob bo'ladi u. Ayb unda emas, aroq uni shu ko'yga soldi. To'xtang, to'xtang. Iltimos bolam. To'xtang. Oydinoy, Oydinoy, qayting qizim. Yolvaraman. Aroq xarob qiladi. Men qarib qoldim. U gapimga quloq solmayapti. Irodasi bo'sh bolamni, Oydinoy. Jon bolam, Oydinoy. Yolvaraman, Oydinoy, bolaginam. Qo'l olmayman. Oydinoy, ketmang. Uni kechiring. Bizni tashlab ketmang. O'rtada bola bor. Farzand zanjir deydilar-ku axir. Oydinoy. U xarob bo'ladi, jon bolam, ketmang. Oydinoy, Oydinoy. Kim o? Men. Ket bir yerden. Oydin, meni keçir. Mas edim. Keçir. Oşa kun nimalar deganimni o'zim bilmayman. Bilaman, aybdorman. Keçir, Oydin. Tosh bag'ir bo'lma. Eshikni och. O'g'limni ko'rmoqchiman. Ket. Bilaman, oldingda gunohkorman. Nahotki endi meni keçir olmaysan, Oydinoy. Loqal o'g'limni ko'rsat. Iltimos qilaman, Oydin. O'zimni do'mbog'im. Mana keldim. Yig'lama. Yig'lama to'choqim. Keldim ana. Eshikni och. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Tushunsang-chi axir. Sen nega kay bilan birovni eshigini taqillatyapsan? Qara jo'nab qochi. Nima? Aroq quyib berganmidingiz menga? Hozir militsiya chaqiraman. Hadi bada ichga toqatim yo'q. Balki yetar endi. Yetmaydi. Menga qara yigit, bo'ldi ichma. Sekinroq. Nimani chalyapsanlar? Boshqasini bilmaysanlarmi? Qani sho'xroqidan challaring. O sharpon quloq. Senga aytyapman. Qanog'an joyingga o'tirchi. Ichibsan, mayli o'tir joyingga. Bor, kim o'tir? Bor. O'lini to'ratdi. Siz tulik uchun kurashganman. Uni sharini himoya qilganman, boks chiqqanman. Odamlar qo'yvorlarmi? Mashinaga o'g'ulman. Qo'yvorlarmiga. Sizlarga boks chiqib to'g'ri ayrilganman. Yetolaman. Dair!
Bora qala, oyini oldi gapir. Kela qo bola. Tezra, tezra. Sovqatdi-yu? Hozir issiq bo'lamiz. Sochi bilan mana bunday qilib o'rab qo'yaman. Hozir ko'ynayim kiyaman. Qani men kechi? Qani? Qani qo'lingni uzat-chi? Ana. Yaxshi. Mana shu yerda. Bir qo'l. Nima, sovuq qotdingmi? Isinib oldim. Isinib oldingmi? Barakalla. Men kimman? Qani aytchi? Amakisiz. Topa olmading, dadang bo'laman. Rostdanmi? Rostdan. Chin so'zingiz-a? Chin so'z. Dadang bo'laman. O'g'lim. Yo'qimda oyim deding. O'lgan deb aytdim. Nimaga unday deding? Shunchalik tosh baqirmasan. Qani, unga nima deyishim kerak edi? Senga nima deyishim kerak edi, gapir boshlaganingdan keyin. Dadamiz bizni uydan haydab yuborgan. Endi biz dunyoga kelganimizda. Shunday-a? Shunchadan beri qayerda yuruvding? Qo'li nima kechdi deb qiziqmading? Senga baribir, nima qilayotganimiz, qanday yashayotganimiz. Nimaga unday deding? Majbur bo'ldim. O dair, bu yoqqa ketaveringlar, hozir yetaman. Salom. Salom. Agar shu bugun devorni urib qo'ymasang, pulni qaytarib olaman, odatimni bilasan-a? Yaxshi, yaxshi, to'g'rilayman. Hazilni yoqtirmayman faqat. Seni tanimay qoldik, dair. Pulni oldingu quyon bo'lib qolding. Izingni ham topa olmadik, yaxshi emas. Biz senga do'stlik qilib yordam bersak-u, sen esa. Mayli bor. Qochib qolmagin yana. Kim ular? Oydin. Men bolalarga qarz bo'lib qoldim. Yo'q, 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 keragi yo'q. U yerda 2 soatlik ish qolgan. Kecha ulgurmadim tugatishga. Oxir mayli, 2 soatdan keyin kelamiz. Hoppa. Kutib turaman. Qamayla. Bo'pti, ketdik. Bu boshqa gap. Bu jonani qayerdan topding? Ovozingni o'chir. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'lini ber. Bilasizmi, erimga yaxshi kostyum sotib olmoqchi edim. Necha pul bo'lsa ham mayli, ahamiyati yo'q. Faqat chetellikki bo'lsin. 48-chi rasm. Chetellikki bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Bo'ladi, albatta bo'ladi. Yur. 48-chi razmer. Qila yaxshimi? Qancha turadi? Juda yaxshi ekan. Shuni ham ko'rsating-chi. Juda soz. Dadaga sovg'aga olamiz-a? Bo'lib. Meni pulim yana bitta kooperativga yetadi. Kooperativga yetar u, lekin aroqqa yetmaydi-da. Atiga bitta shisha olsan-u, shunchalik ham ziqda bo'lasanmi? Ayyo. Mashinada yana 10 ta shisha bor. Ol o'zingga. Yo, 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 bo'ldi, men hali mashina haydashim. Ey, birodar. Chiroyli qilib ter, ajdodlarimizga yodgorlik-a bu. Balki biz bilan otarsan. Ha? Nima deyapsan, axir o'xshorlik jamiyati raisi. Topgan gapilichi. Jinnimisan, nega lasa chiratasan? Menga qara, o'xshor jamiyat.
Senga ozgina qoldirdik, tugatishing bilan. Mayli, otib olarsan. Ketdik. Qo'y sen-chi. Aydın. Dede, dedeciğim. Aydın. Aydın ay. Aydın ay. Aydın, taşlap gitme beni. Aydın ay. Aydın ay. Aydın ay. Korma yapma! Aydın ay! Hiç neyse korma yapma! Aydın ay! Aydın ay! Hiç neyse korma yapma! Korma yapma!